masxara deganda gapni asosi yo'q deb baholash, ishni umuman hech narsaga arzimaydi deb baholash uchun qilingan harakat bo'ladi. Masxara gap bilan, imo ishora bilan, ko'zini qisib yoki bir kamchiligi bor odamni kamchiligini ko'rsatadigan oyog'ini osatibmi boshqa qilib harakat bilan ham masxara qilish mumkin. Yoki yana shunga o'xshagan boshqa bir uslublar bilan bir odamni sha'nini tushirish, uni pastlikda ayblash, uni nuqsonini masxara qilib ustidan kulish ma'nolari ham musulmonlarning o'rtasida bo'lmasligi kerak. Qur'oni Karimda masxara qattiq qoralangan, ko'proq payg'ambarlarga qarshi chiqqan kofir qavmlar istihza va masxara qilganligi to'g'risida Qur'oni Karimda oyatlar kelgan. Walaqad ustuziya bi rusulin min qablik fahaqa bil ladina sakhiru minhum ma kanu bihi yastahzi'un deb Alloh taolo aytgan bitta oyatda. Payg'ambarimizga aytyaptiki, Alloh taolo sendan oldin kelgan payg'ambarlarni ham istihzo qilib ustilaridan kulganlar. Lekin o'sha istihzo qilganlarni o'zini masxaralari o'zini boshiga yetgan. Allohga kufr keltirgan, payg'ambarlarni inkor qilgan, dinni oyoq osti qilganlarni Alloh taolo masxarachi, istihzochi deb ta'riflayapti. Shuning uchun bunaqa gaplardan mu'min musulmon odam nihoyatda ehtiyot bo'lishi kerak. Hujrat surasida Alloh taolo ochiq oydin aytib qo'ygan: La yaskhar qawmun min qawmin asa an yakunu khayran minhum va la nisa'un min nisa'in asa an yakunna khayran minhunna. Bir demak, erkak qavmlar boshqa bir erkak qavmlarni masxara qilmasin. Shoyatki ular bulardan yaxshidir. Ya'ni masxara qilinayotganlar masxara qilayotganlardan Allohning huzurida yaxshidir. Qayerdan bilasizlar? Shuningdek, ayollar ham boshqa ayollarni masxara qilmasinlar. Shoyatki masxara qilinayotgan ayollar masxara qiluvchilardan yaxshiroqdirlar. Biz ojiz bandalar o'zini o'lchovi bilan birovni past sanab masxara qiladi. Lekin o'sha past sanalayotgan odam Allohning oldida qadri ulug' bo'lishi mumkin. Ayollarda bu narsa ko'p bo'lganligi uchun ayollarni alohida shu yerda nima qilgan. Boshqa oyatlarda umumiy aytib ketilaveradi. Ayollarni alohida zikr qilmaydi. Lekin ayollarda shu masxara, bir-birini ustidan kulish, masxara qilish ko'p bo'lganligidan bu yerda ayollarni ham oyatda alohida aytib qo'yapti. Ana masxara qilish nihoyatda yomon narsa ekanligini Alloh subhanahu va taolo mana shu yo'l bilan bizga ko'rsatib, bayon qilib beryapti. Bu narsa payg'ambarimiz alayhissalotu vasallamning sunnatlarida ham keng bayon qilingan. Ana mana shu narsalarning hammasidan biz ehtiyot bo'lishimiz kerak.